Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aziz tomoshabinlar, qanday sizlar? Yaxshimisizlar? Xayrli aziz tomoshabinlar. Yana mashallah ko'rishdik. Assalomu alaykum azizlar, vatandoshlar. Allohga hamdlar bo'lsin. Ukam bilan yana Allohni bir rahmatingizlar, bir marhamatingizlar Alloh taolo bilgani biz ko'rishtirdi Madina shahrida. Bugun mana 22 fevral 2022 yil. 15 kun, 20 kun taqriban oldin ko'rishgan edik. Biz Qirg'izistonga ketgan edik. Ko'rishamiz degandik, alhamdulillah ko'rishdik, alhamdulillah mana ko'rishdik, alhamdulillah mehmondorchilik qildik. Alhamdulillah. Mashallah olib ham alhamdulillah Madinani qancha joylarga ham ko'rsatib keldim. Inshaalloh eng yaqin vaqtdan kanallarga tushadi inshaalloh. Qarab turinglar. Inzimon bo'lib tursalang, inshaalloh eng yaqin vaqtga shu video tushadi inshaalloh. Men video qilmadim, akamiz video qildilar inshaalloh. Kanallarga tushadi inshaalloh. Inshaalloh Ramazonga endi yana ham ko'rishamiz inshaalloh. Inshaalloh. Kelakanlar qayta yana mashallah Ramazonga. Yana ham Ramazonga yaxshilab yana ham videolar qilamiz inshaalloh. Inshaalloh. Albatta, albatta. Sog' bo'linglar azizlar. Inshaalloh duo qilasizlar. Inshaalloh.